Shahidon mol bozorida bitta gibrid semental 45 million so'm. 22 million 500 ming so'mdan mana shu buqalar sotildi. Nechi puldan bo'ldi o'nashinchi yili? 9,5 million so'm. Sigir nechi pul bo'ldi aka? 30 million. Bo'g'ozmi? Bo'g'oz aka. Xonajinchi nechi pul bo'ldi? 18 million ketdi. Nechi pul bo'ldi aka xonajinchi? 94. 94. Moshina bor. 94. Nechi pul bo'ldi aka? Shopirman, shopir. Shopir aka, nimasi? Nechi pul bo'ldi bu qocha aka? Xonajin aka. Qochaga ketyaptilar mana. Buqa chiqyapti, buqani narxini bilamiz. Nechi pul bo'ldi aka bu qocha? Pulini bilishmasin. Nechi pul aka? 61 dan bo'ldi. 61 ming, 61 ming so'mdan bo'pti. O'najinchi nechi pul bo'ldi tog'a? 77 bo'ldi. 7 million 700 ming. Bitta baba chaqcha kiradigan o'nani. Mollar chiqyapti mana. Buqalar nechi puldan bo'ldi? Aka, buqalar nechi puldan bo'ldi? Shopir ekan hammasi. Sigir nechi pul bo'ldi tog'a? 26 million 100 ming so'm. Bolasi nima ekan? Bolasi nima ekan? Novvos ekan bolasi. 26 million 100. 19 million 300 ming so'm. Mana mana sigirimiz qisir. Sigir nechi pul bo'ldi aka? Sigir nechi pul bo'ldi? 27 300. 27 million 300. 24 million 300 ga buqa ketyapti. Sigirimiz o'z narxi. Nechi pul bo'ldi aka sigir? 33 million. 33 million so'm. Bolasi 10-chi 33 million so'mga baraka bo'ldi. 30 million so'mga ikkita buqacha. 1 metr atrofida kelib kelmaydigan shu buqalar ketdi. Nechi pul bo'ldi aka bu buqacha? Qaytib keldi. Sotilmadi. Xo'rozin nechi pul bo'ldi? Narxini bilishmadi. Nechi puldan bo'ldi aka bular? Mana bu qochamiz 16 million 500. Mana 22 million so'mga sotildi. Jalishdi. Bu qocha? Siz oldingizmi? Ya narxini bilishmas ekan. O'tirmagan. To'g'ri ekan. Sotildi. 45 million 500 ming so'mga mana semental bolasi gibrid. Bitta mol turadi-yu. Kiskam 20 million bo'g'oz. Buchi nechi pul Ahad aka? 9 millionga chabella sotilibdi. 62 mingdan tarozga sotilibdi. 23 million Rossiyadan kelgan. Qochamiz mana shu. 23 millionga barakasi. 13 million so'mga qisir mol olishdi mana. Suti 4 kasa suti bor ekan. Mana shu buqani bilamiz hozir. Aka buqa nechi pul bo'ldi? Ha? 48 million 500. Sigir 52 million so'm bo'g'oz, tug'ay deb turgan. Sigir 38 millionga sotildi. Semental. Hozir ko'rsatamiz. O'tib ketib qoldi. 38 million.